Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev mashinasozlik sanoatini transformatsiya qilish va sohada raqobatni rivojlantirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Mazkur tarmoq mamlakatimiz iqtisodiyotining yetakchi yo'nalishlaridan bo'lib, sanoatdagi ulushi 11% ni tashkil qiladi. Shu bilan birga, hisob-kitoblarga ko'ra ushbu sohada ishlab chiqarishni bir necha barobar oshirish imkoniyati bor. Bugungi kunda bir qator kompaniyalar O'zbekistonda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish va investitsiyalar olib kirish istagini bildirmoqda. Biroq tarmoqda mahalliylashtirish darajasi va imtiyozlar bo'yicha yagona shartlar belgilanmagan. Shu bois davlatimiz rahbari lokalizatsiya darajasidan kelib chiqib, ishlab chiqaruvchilarni bir xilda rag'bat lantirish tartibini joriy etish bo'yicha ko'rsatma berdi. Bunda avtomobillarni sanoat usulida yig'ish, yiliga 50-60 mingta hamyonbob avtomashina va elektromobillar ishlab chiqarishga investitsiya kiritish zarurligi ta'kidlandi. Mashinasozlik sohasida raqobatni kengaytirish va tarmoqni transformatsiya qilish yuzasidan aniq vazifalar belgilab olishimiz kerak. Agar biz mana shunday katta-katta tarmoqlarda ishlatmasak, bizda ishlab chiqarish ham bo'lmaydi, kambag'allikni ham qisqartira olmaymiz. Aytgan natijalarga ham erishmaymiz joylarda. Shuning uchun avtomobil sozlik bilan qishloq xo'jaligi mashina sozligini birlashtirganimiz bejiz emas. Bu juda katta imkoniyati bor soha. O'zbekistonda avtomobil sozlik sohasida ishlab chiqarishga investitsiyani olib kirish istagi bildirganlar soni ko'payapti. O'zlaring xabarlaring bor. Jizzaxda, Navoiy, Farg'ona, Namanganda, Andijonda va Toshkent viloyatlarida mashina chiqarish bo'yicha 276 million dollarlik 8 ta loyiha bevosita xususiy investorlar tomonidan taklif berilyapti. Yagona shartnomani belgilashimiz kerakda, 10 kunda qaror chiqish kerak. Buni ishlash uchun bir kun ham g'animat. Bir kun erta qilsak foydali bo'ladi. Bu ishni tezlashtiradi. Avtomobillarni sanoat usulida yig'ish tartibini kiritishimiz kerak 10 kun ichida. 60 mingga yaqin zamonaviy byudjet avtomobillari va elektromobillarni ham ishlab chiqarishni ko'zatishimiz lozim. Mahallalashtirish darajasi bo'yicha mana dunyo rivojlanyapti. Bu juda katta driver bo'ladi kelajakda bu soha. Agar aqli bilan ishlasak, qachon valyuta bo'ladi? Import qisqartirsa, eksport ko'paytirsa, agar hozir ko'mak bersa, yana kamida respublika bo'yicha bu yerda 60-70 ming odam ishlaydi yana qo'shimcha. 30-35% bu sohamizga xususiy sektor kirish kerak. Raqobat bo'lish kerak. Transformatsiya degani bu hayot mamotimizni o'zgarish. Qancha imkoniyatlar bor O'zbekistonda. 35 million xalqni bemalol boqsak bo'ladi. Eng asosiy ishlayman degan xalqimiz bor. Joriy yilda Xorazmda kuzov detallarini tayyorlash korxonasi, Andijonda 4 ta, Navoiy viloyatida 2 ta mahalliylashtirish loyihalari ishga tushiriladi. Kooperatsiya platformasi doirasida 122 ta xususiy korxona ishtirokida yana 80 ta detal ishlab chiqarish mahalliylashtiriladi. Mamlakatimizda barcha davlat korxonalarini isloq qilish dasturi amalga oshirilmoqda. Yig'ilishda shu masalaga e'tibor qaratilib, xorijiy mutaxassislar ishtirokida O'zavta sanoat faoliyatini transformatsiya qilish ofisini tashkil etish bo'yicha topshiriq berildi. Ushbu jarayonlarda iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi yetakchi bo'lib, ishlarni muvofiqlashtiradi. 1-iyulga qadar tarmoq tarkibidagi 40 ta korxonani transformatsiya qilish boshlanadi. Tarmoqda raqobat muhitini rivojlantirish uchun kompaniya tarkibidagi ehtiyot va butlovchi qismlar ishlab chiqaradigan 23 ta korxonani xususiylashtirishga tayyorlash lozimligi qayd etildi. O'zavta sanoatning asosiy faoliyatiga bog'liq bo'lmagan 14 ta tashkilotdagi ulushlarini sotuvga chiqarish vazifasi yuklatildi. Bugun muhtaram prezidentimiz tomonidan avtomobil sozlik sohasiga 2021 yil oldiga qo'yilgan vazifalar va qolaversa kelajakdagi strategiyasi haqida yig'ilish bo'lib o'tdi. Bu yig'ilishda muhtaram prezidentimiz tomonidan ochiq raqobat bozorini shakllantirish, ya'ni yangi ishlab chiqaruvchilarga sharoit yaratishni aniq belgilovchi hujjatni ishlab chiqish haqida topshiriq berildi. Ya'ni bu bizga nima beradi? Investor kelib turib avtomashina ishlab chiqarish istagini bildiradigan bo'lsa, unga avtomashina O'zbekistonda ishlab chiqarish uchun aniq ro'shan ko'rsatilgan me'yorlar ko'rsatib beriladi va shu bilan bu hujjat asosida O'zbekistonda ishlab chiqarish joriy qilinishi mumkin. Bu bizga nima beradi? Albatta, ochiq raqobat, tan narxi ustida ishlash va kelajakdagi jozibadorlikni avtosanoat yo'nalishida yanada ham ko'tarish. Bugungi kunda avtomobil sanoati bizning iqtisodiyotimizning eng asosiy muhim sohalardan biri hisoblanadi. Bir tomondan bu soha minglab ish o'rinlar yaratib kelmoqda. Soliq to'lovlar yildan yilga ko'paymoqda va eng muhimi zavodimizning atrofida ko'plab yangi ishlab chiqarish
korxonalari shakllanib kelmoqda. Ikkinchi tomondan ushbu zavodimizni hozirgi kunda monopol mavqeyi ham saqlanib kelmoqda. Bugun prezidentimiz muhim masalani oldimizga qo'ydilar. Ushbu bozorda raqobatni rivojlantirish. Bu asosan barcha bozorga kirib kelayotgan yangi ishlab chiqarishlar uchun teng bo'lgan sharoitlar yaratish. Ya'ni bu sohaga bir qandaydir imtiyoz beradigan bo'lsak, bu imtiyozlar barcha korxonalarga tatbiq qilinishi kerak. Raqobatni rivojlantirish uchun biz ma'lum bir ishlab chiqarishlar uchun berilgan imtiyoz eksklyuzivlarni qisqartirib, barcha tashkilotlarga teng sharoit yaratishimizni ta'minlashimiz kerak. Prezidentimiz hozir respublikamizda ham bir qator yangi investorlar shu avtomobil sohasida kirib kelishini aytib o'tdilar. Albatta, ushbu korxonalarga ham hozirgi kunda teng raqobat sharoitini yaratib berishimiz muhim vazifa bo'lib turibdi. Bugungi prezidentimiz oldimizga qo'ygan vazifalarni bajarishimizda albatta bu birinchi navbatda bizani shu iste'molchilarimizni manfaati turibdi. Ya'ni yangi turdagi avtomobillar ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yilishi, narxlar arzonlashishi va sifat darajasi ham oshirishi ta'minlanadi. Bugungi yig'ilishda avtomobil sozlik va qishloq xo'jalik texnikasi ishlab chiqarish sohasini respublikamizda keyingi 2021 yilda amalga oshiradigan ustuvor vazifalar belgilab berildi. Bu avvalo ushbu tarmoq korxonalarini tubdan transformatsiya qilish, transformatsiya jarayoniga xalqaro konsalting kompaniyalarni jalb qilish, shu bilan birgalikda ushbu korxonalar bilan davlat organlari o'rtasida ishlashning yangi tartibi belgilab berildi. Ushbu tartibga ko'ra, iqtisodiy taraqqiyot kambag'allikni qisqartirish vazirligi avtomobil sozlik qishloq xo'jalik texnikasi tarmog'ini transformatsiya qilishga mas'ul etib belgilandi. Vazifalarning eng ustuvorlaridan biri tarmoqda teng raqobat sharoitlarini yaratishdan iborat. Buning uchun g'ildirakli transport vositalarining sanoat usulida yig'ilish yangi tartibini belgilab berildi. Bunda mamlakatdagi mavjud ishlab chiqaruvchilar va yangi ishlab chiqarishni tashkil etmoqchi bo'lgan mahalliy ishlab chiqaruvchilarga teng sharoitlar yaratib berishdan iborat. Shu bilan birgalikda har qaysi mahalliy ishlab chiqarish tashkil etuvchilari uchun mahalliylashtirish darajasini demak ta'minlash vazifalari belgilanishi nazarda tutilmoqda. Mahalliylashtirish bizga respublikada yangi ishchi o'rinlarni yaratishni, qo'shimcha investitsiya mablag'larini jalb qilishni va shu bilan birgalikda mamlakat iqtisodiy o'sishini ta'minlashga xizmat qiladi. Yig'ilishda qishloq xo'jaligi mashinasozligini isloq qilish masalasi ham atroflicha muhokama etildi. Tarmoqda iqtisodiy samaradorlik pastligi, resurslardan oqilona foydalanilmayotgani ko'rsatib o'tildi. Masalan, tarmoqdagi ishlab chiqarishning 86% 5 ta korxona hissasiga to'g'ri kelib, qolgan 7 ta korxona 2019 yilda bor yo'g'i 60 dona texnika ishlab chiqargan. 12 turdagi kombayn va 27 turdagi traktorning lokalizatsiya darajasi 20% ga yetmaydi. Barcha infratuzilmaga ega Toshkent qishloq xo'jaligi texnikasi zavodining 60 gektar maydonidan bor yo'g'i 25% ishlatilmoqda. Ushbu maydonlarni saqlash xarajatlari yiliga 12 milliard so'mni tashkil etadi. Shu bois mutasaddilarga korxonalarning bo'sh yer maydonlarini optimallashtirish, mahalliylashtirish darajasini oshirib, texnikalar narxini 30%gacha tushirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Hamyonbob texnikalar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish, shu yil yakunigacha ularning lokalizatsiya darajasini 30%ga, kelgusi yilda esa kamida 45%ga yetkazish vazifasi qo'yildi. Yig'ilishda belgilangan vazifalar yuzasidan mutasaddilar axborot berdilar.